Yordam bo'lmay. Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'qon moshina bozoridan Damas qatoriga o'tib, Damaslar chiroq orqasidagi narx-navoni yoritib berishga harakat qildik. Sizlar esa bizni qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, obuna bo'lmay ko'rayotgan aka-ukalar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. 2025-yil Damasni 2,5 mingga bo'lib to'lashgan gaplashib qo'ydik. Hop. 2018-yil Damas toza краска si 5,5 mingga sotilganini ham ko'rsatib qo'ydik. Xullas, harakat qildik, sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Sizlar bilan Qo'qon moshina bozoridan Shohruxbek Uz. Qani bo'lmasam, ket. Aziz obunachilar va kanalimiz mehmonlari, Damazlar qatoriga o'tdik. Xudo xohlasa, sizlarga Damazlar narx-navolar chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, нулёвка shekilli, ko'rinishda нулёвка o'xshayapti. Hozir so'rab ko'ramiz. Birinchisiga нулёвка Damazni sizlarga mana narx-navolar yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa bizni qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, obuna bo'lmay ko'rgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Birinchi Damazni 2025 mi bu? Bu bir haftalik mashina. Bir haftalik mashina. Ha, o'tgan Chaqaloq. hafta salondan chiqqan. Xo'p. Juda keyin joyida turibdi. Qimirlayotgani Shu yerga olib kelgansiz, shu yerda turibdi. Shu yerdan to'g'ri salondan kelib tushgan Mashina. Ha, mashina. Bu variantga beraman dedingizmi? Faqat variantga. 2,5 ming pul bo'lsa oldindan. Yo 2000 mi? Yo'q, boshiga 2,5. 2,5. Keyin qolgani oyma-oy beradi. Oyma oy, ha. 562 dollardan tushadi oyiga. 562 dollardan tushadi oyiga. Bir yildan keyin xohlagan dokumentini qilib beraman. Boshida shartini aytadi. Gaz qo'yib ber desa, gazini qo'yib beraman. Тонировка qilib ber desa, тонировка qilib beraman. Xohlagan bo'lsa. Talabini qilib beraman. Faqat qo'shiladi. 13 balon qo'yib bersa, 13 balon qo'yib beradi. Xohlagan talabini qilib beraman. Ana bo'lmasa, Boshi do'stlar, qo'shiladi. Sizlarni yo'linglarga yuraveradigan, xohlagan istak talablari bo'lsa qilib beraman deb aytyapti. Mashinani чётко qilib bezab bering desa, chiroyli qilib bezab beradi. Faqat puliga qo'shilib qoladi. Oyma-oy to'lab yuraverasizlar akamizga. O'ziga to'laydimi yo O'zimga to'laydi. O'ziga to'laydi? Mana нулёвка da emas. Buni endi u yoq bu yoqlarni ko'rsatish shart emas, bir aylantirib qo'yaman, do'stlar, mana. Bir haftalik chaqaloq ekan. Shular hozir naqqa nechi pul bo'lyapti, aka, misol? Naqqa bozorda sizlar Qo'qonda nechi pul bo'lyapti bu? Bilmayman hozir. Siz bilmaysiz naqqa. Variant 7000 tepasimi naqqa, 7200, 7300 bormi? 9000dan o'tadi. Общий summa. Ha, sizga bir yilgami bu? Bir yilga. Bir yilga 9000 dan o'tadi. Ha. Sotildimi? Nechi pul bo'ldi? 5900 deydimi? Xo'p. Ketib qoldi. Mayli, yilini so'ramadim, lekin 5900 sotilibdi. Boshqa bormi yana mashinangiz, aka? Bitta shumi? Bor. Qani, qaysi narigidan olaylikmi yo uydami? Yo'q, ular Mana shu- uyda. Ha, qolganlar Keyin uyda. Malibu bor, 24. Malibu bor, 24. Ha, salondan u ham chiqqan. Uni ham Oxirgisi. bo'lib to'lashga berasiz. Variantga, ha. Nechi U puli bo'lsin? 7000 berish kerak. Oldindan 7000 berish kerak, keyin oyma-oy nechi pul beradi? Agar chiqarib beramiz, to'laveradi. To'laveradi. Malibu minaman Bir deganlarga. yildan keyin xohlagan dokumentini qilib beraman. Ana do'stlar, bir yildan keyin xohlagan dokumentlar bitaverar ekan. To'lab bo'lganlarda faqat mashinani bezab beriladi, siz bezab beradi, gaz bilan qo'yib beriladi, siz gaz bilan qo'yib beradi, 13 yumshoq balon desa, 13 yumshoq balon qo'yib beradi. Aka, telefon nomeri? 33 lik aka. 33 lik aytavering. 005 ikkita 47. 005 ikkita 47. 47 47 aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. 600 km yurganmi? Do'stlar, navbatdagi Damasimiz 2024-yil, 600 km yurgan. Краска toza, абсолютный. Hech narsa qilinmaganmi bu? Hech narsa qilinmagan. Заводской balonda turibdi. 25 ta turibdi ekanda. Ha, salon holatlari, kitobchalari, shu yerda telefon nomeri bor ekan. Если что, oldin aytib qo'yamiz, telefon 94 449 25 57 ga aloqaga chiqaverasizlar. Hozir narxlarni bir qator aytib beramiz. Yana Narxi bitta bor. Yana bitta qayerda bor? Mana shu yerdami? Uyda. Uyda. Narxi nechi pul buni? U ham 24. Buni narxi nechi pul, Hoji tog'a? 7100 ga beramiz. 7100 ga beriladi. Undan ham tushib berasizmi hozir? 7 ni pastga bo'ladimi? Biz obunachilarga. Bermayapmiz. 7 ni pastga bermaysizmi? 24 ekan u. Narigini ham beramiz, buni ham beramiz. Bittani sotdim hozir, 7000 ga sotdim. 7000 ga berdingiz. Ha. Biz obunachilarga 7000 dan ozgina yo'l qo'yib beraman, 50 dollar, 100 dollar hech yo'q. 7000 beraversin. 7000 beraversan? 24. Balkim undan ham tushib berar, do'stlar. Telefon qilaveringlar. O'zi bilan kelishib qo'ysanglar bo'laveradi. 7000 dan ozgina o'tib beradi xudo xohlasa biz obunachilarga. Uyda yana bitta bormi? Ha. Uyda 240 km, 203 km yurgani bor. Telefon nomer. 94 lik. Ana shu nomer, hozir aytgan nomermi? Ana shu. 94. Alo. Bo'ldi, hozir aytib beramiz yana. Do'stlar, telefon nomerini hozir aytib o'tdik boshida, yana bir qator mana ko'rib ko'rasizlar. 449 25 57 aloqaga chiqib, uyda ham bor ekan. Shu yerda ham turibdi mana 24, 7000 ga beribdi. Buni ham 7000 ga beraman deb aytyapti. Balkim qo'yniga qo'l solib muomalalar yoqib qolsa, 7000 dan ozgina tushib beradi. 24 menimcha 7000 ni pastga bersa yaxshi narx bo'ladi. Hoji tog'a, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Nechi yili nechi pulga ketdi, akalar? Yili 7 yilda 18. Nechi pulga ketdi, aka? 5,5 ming dollar. 18 5,5 mingga ketdi. Краска toza. Metan gazlari bor, yumshoq balonlari bor. Xo'p, bo'ladi. Zo'r bo'pti. Olganga, sotganga barakasini bersin. Mana, do'stlar, 2018 Qo'qon mashina bozorida 5,5 ming ketibdi. Mashinamiz tiniq, danay bo'lib turibdi. Olganga, sotganga barakasini bersin. 18 aka, sog' bo'linglar. Xo'p, do'stlar, biz davom etamiz. Navbatdagi Damasimiz 2021-yil, краска si toza, zo'r. Заводской balonda, чехол i, полик, торпеда holatlari. Necha ming yurgan bu? Bu necha ming yurgan? 137 ming. 137 ming yurgan. Mana salon holatlari. Salonlarni nima kamchilik bo'lsa, hamma yoq qilib qo'yilgan. Olib yurishga tayyor. Xo'p, metan gazlari bor mashinamizni va mana pol holatlari. Puli necha pul ekan, aka? 6200 kam bor. Nasiya savdo? Naqqa. Faqat naqd. Barter marterchi qanaqadir mashina? Endi ko'ramiz, kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Telefon nomer 90 507 90 507 507, hop. 48 75. 48 75 ga aloqaga chiqaverasizlar. Nasiyaga yo'q ekan, barterga kelishsa bo'ladi deb aytilyapti. Mashina абсолютно toza, yaxshi holat turibdi. Motor haydovlarda ishi yo'q, мост da tovushi yo'q. A. Bemalol aloqaga chiqib, ustalar tekshirtirib olaveradi. Xo'p, bo'ladi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Sizgina qo'shib yuboraylikmi, aka? Assalomu alaykum. Ko'rishib berdi, yaxshimisiz? Ishlar bo'lyapti. Biz davom etib ko'ramiz. Qo'shib yuboraylikmi, aka, e'longa? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha yil? 18, toza. Ozgina пятно si bor, shapalag'i. Qayerda? Eshikda, suv eshikda. Xo'p, nari tarafda 2018, краска si toza, bitta ichida пятно si bor ekan. Xo'p. Yumshoq balonlari bor mashinamizni. Чехол i, полик lari, mana holatlari, торпеда holatlari va yurgan пробег i 236 mingmi? To'g'rimi? Halol o'ziniki, 236 ming yurgan. Qolgan joyini bemalol ustasi tekshirtirib olaveradi. Metan gazlari bor. Shu tarafda eshikda пятно si bor ozgina deb aytilyapti, do'stlar. Qolgan joyini bemalol ustasi tekshirtirib olaveradi. Motor haydovlarda ishi yo'q. Мост da tovushi yo'q. Yo'q. Yaxshi. Puli necha pul? 5200 dan tushib beramiz. 5200 kam bor. Kami bor. Nasiya savdoga berasizmi? Yo'q, nasiya savdo yo'q. Nasiya savdo yo'q, faqat naqd. Barterchi? Barter qanaqadir mashinaga? Yo'q, barter ham yo'q. Barter ham yo'q. Telefon nomerini bering unda. 33lik 33lik, hop. 849 849 40 40. 40 40. Dokumentlar gen pen bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Dokumentlarda xudo xohlasa muammo bo'lmaydi. Gen ham xohlasalar nominglarga o'tkazib olsanglar bo'laverar ekan. 5200 kam bor deb aytilyapti. 5200 kam bor edi. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, navbatdagi Damasimiz 2011-yil, Qo'qon mashina bozoridan 185 nomerlarda. Краска si shu yerda bor shekilli. Bu yerda ham bor shekilli. Necha foiz deymiz? Yumshoq balonlari. Краска necha foiz deymiz, Hoji tog'a? Чехол bar 30-40% краска si bor. Xo'p, bo'ladi. Полик, magnitofon, торпеда holatlari. Yurgan пробег i qancha buni? O'zinikimi? 181 ming. Halola. Salon holatlari. Mana tepada bar. Колонка si yo'q ekan xolos. Шумка bo'lganmi nima bu? Metan gazlari, полный шумка. Motor haydovlarda ishi yo'q. Мост dachi, мост da tovushi bormi, yo'qmi? Motor, коробка ham yo'q. Motor yaqinda 3 kundan o'tdi. Poli ham шумка ga. 3 kundan o'tdi, ответка dan chiqdi. Мост da aniq tovush yo'q. Bemalol ustasi tekshirtirib olaveradi. Puli necha pul, xo'p? 4 ming o'tgan. 4 ming kam bor. Bugun bozor qilganlar bo'ldim. Bugun bozor 3300 qildi. Bermadingiz. Yo'q. Ustiga yursa berasiz, xudo xohlasa. Ustiga naqd bo'lsa beradi. Nasiya yo'q. Yo'q. Barter, Yo'q. telefon nomeri 91lik 91lik 685 685 01 68. 01 68. Ushbu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Faqat naqdga ekan. 3300 qilishdi deyapti. Ustiga yursa yana beraman deb aytilyapti, do'stlar. Ustasi tekshirtirib olib, motor ходовой коробка si, мост da tovush yo'q deyapti. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p. Navbatdagi Damasimiz 2015-yil, краска si полный обслужить. Xo'p, bo'ladi. Unaqa qattiq удар bo'lmagan a? Yumshoq balonlari bor 13. Чехол, полик, ko'riklari, magnitofon, торпеда holatlar mana. Salonlari tomlariga кожаный materialdan qilib qo'ygan. Yurgan пробег i o'zinikimi? Halol? Halol. 253 ming yurgan. Nimani diskasi bu? Nexia diska. Xo'p. Metan gazlari bor. Hoji tog'a, ehtiyot bo'lib turasiz. Shu yerda mana pol holatlari va yonboshlardan ko'rinishi. Puli necha pul? 3800 ga berib yuboramiz. 3800 ga beriladi. Nasiya savdochi. Bir Nasiya 500 000 dollar puli bor ekan. Unisiga ham kelishsa Kelishsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, motor ходовой lar qanaqa ekan endi buni? Мост achi, мост a tovushi. Aniq yo'g'i, bemalol ustasi tekshirib, notariusga pul sanaveradi. 500 dollar, 1000 dollar pul bor ekan, nasiyaga chiqaveradi necha oygacha? 2-3 oy. Ya 2-3 oyga kamda bir 6 oy deng, 1 yil deng. O'zi puli bir arava металлолом ni puliga bering. 6 oyga bering biz obunachilarga. 6 oy bas. 6 oyga bering. 2-3 oy. He, 6 oyga. 3 oy. 6 oyga. Yo, 6 oygacha qo'y. Ve 6 oyga bering. Xudo xohlasa chiroyli qilib berishadi 6 oyda. Puli yengil. Puli yengil, shuni ham 6 oyga nasiya qilishsa maza qilib, ministrni kelishsa bo'laveradi. Telefon qilishaversin. Noldan mashina yo'qmi? Mabodo. Noldan yo'q. Biz obunachilar noldan yo'qmi? Qanaqadir mashina bo'lsa ham, uyingizda bo'lsa ham misol. Undan boshqa. Xohlasa bo'lib qoladi. Bo'lib qoladi. Telefon nomer 90 550 20 26. 90 550 20 26 aloqaga chiqaverasizlar. Bitta shumida emas hozircha yo bormi yana? Bitta shu. Unisi sotilib ketdi. Xo'p, ana shu nomerga aloqaga chiqib, qiziqqanlar 6 oygacha o'zi bilan bafurja gaplashib, kelishib bo'lsalar bo'lgan sharoitlar bor. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi. Navbatdagi Damasimiz 2021-yil краска si. Narigi eshigida пятно si bor, qolgan joyi toza. Xo'p bo'ladi. O'rta eshigida. Полик, bar, magnitofon, torpeda holatlari, mashinamizni роль чехол lari va yurgan пробег i o'ziniki halolmi пробег i 46 ming? 46 ming yurgan, o'ziniki halol. Xo'p bo'ladi. Yumshoq anonlar qo'yilgan 12 yangi metan gazlari bor. Va shu yerda pol holatlari. Mana pollarni ko'rsatib, Sanandrodan шумка qilgan ekan. Va Damazimizni ortidan yonboshlab ko'rinish. Puli nechi pul? 21 aka. 6200 so'rayapmiz. O'zinglar nominglarda. 6200 kami bor. Nasiya savdo chiqam chiqmaydimi? Yo'q. Оборот ga pul kerak. Ha, pul zari sotib beryapsizlar. Dehqon akalarimiz mashinasi ekanda. Sizlar mashina purish emas. Документ i gen pen chiqaveradi bundan. Оформление qolsa yaxshi bo'ladi. Rossiyaga ketamanda. Ha, gen Hali bozor qilaman. Gen qilib olsachi bo'lmaydimi? Bir 3 yilgami, 2 yilgami, 1 yilgami? Оформить qilsa yaxshi bo'ladi. Оформить qilib olsalar, Rossiyaga ketsangiz bilib bo'lmaydi. Istab yurib, o'tkazib, qachondir kimgadir sotsa istab yurish kerak, to'g'ri keladi, to'g'rimi? O'shanga muammo bo'lmasin. Muammo bo'lmasa, xo'p bo'ladi. Telefon nomer 91lik 91lik 757 757 33 33. 33 33. Bugun bozor qilganlar bo'ldimi? Bozor qilishdan. Necha pul qilishdi aka? 2,5 gacha beradi. 5,5 ga bermas. 5,5 ga bermayapti. Ustida bo'lsa, xudo xohlasa berib berasiz. Aka, ikkita 33 ga telefon qilaverasizlar. Aloqaga chiqib o'zini nomlarida mashina dehqon akalarimizdan pul zarur ekan. Rossiyaga ketgan sotib. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi. Qo'shib beraymi? E'longa. G'irt tekin. Assalomu alaykum. Bozorda бесплатный. 2020. 2020 краска tozami? Краска toza, banki bormi? Ha, bank qilib berasiz. 1000 dollar bilan. Oyiga 2 million 300 mingdan tushadi. Xo'p, yumshoq balonlari yaxshi holatda ekan mashinamizni. Чехол yo'q, poli ko'rigi, barlari, torpeda чехол lari, mana tomlarigacha ko'rinishli materiallar qilib qo'ygan do'stlar. Bitta чехол yo'q ekan, чехол nima yo uyda ham yuvilyaptimi? Yo'q, bu чисто o'zi. Роль чехол lari. Yurgan пробег ga qaramabmiz u. 151 ming yurgan. Naqqa olaman degangachi, naqqa olaman. Men nasiya u 5600 ga bankka ham, naqqa ham. 5600 ga bankka ham naqqa ham beraverasiz. Шумка bo'lgan. Bankdan o'qaman, naqqa olaman deganlar bo'ladi-da. 5600 ozgina kami bormi? Yo'q. 5600 bo'lishimi? Metan gazlari bor. Xo'p. Pollari шумка bo'lgan ekan. 1000 dollar bilan bank bo'ladi va mana ortidan yonboshdan ko'rinishi. Мост, motor ходовой lar qanaqa? Zo'r. Ovoz yo'q a? Bemalol ustasi tekshirib olaveradi. Telefon nomer 91lik. 91lik, xo'p. 684 684 59 59 12. 12. Hamma mashinadan bor dokument. Xohlagan mashinani topib beraverasizlar. Yo'q, bor o'zimizda 30-40 ta mana bor. Tushundim. Ha, mana nima? o'zingizda bor Damas, Nexia 3, Nexia 3, Lacetti, Cobalt, Gentra. Lacetti, Gentra hammasidan bor. Ushbu mashinalarni, Daewoo mashinalarni hammasidan mashina akamizdan nasiyaga chiqarib beraverar ekan. 30 ta 40 ta mashinasi bor ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Bu bitta shumi bu yerda, boshqa yo'qmi? Xo'p bo'ladi. Ushbu nomerga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Xohlagan mashinanglarni topib berar ekan, nasiyaga ham qilib beraverar ekan. Mayli, bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Xo'p. Nari eshiklarida hammasi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Xudo xolasa. Qo'shib aka. Assalomu alaykum. Bo'laverami? Necha yili? 2012. Nima Damazimiz 2012-yil краска si qanaqa ekan aka? Tozami? Mashalloh, 2012 Damazda. Пятно si ham yo'q, рихтовка si ham yo'q. Пятно si bo'lishi mumkin, lekin ata страшный удар i yo'q. Чехол, полы ko'riylari, mashinamiz rol чехол lari, yurgan пробег 243 ming. Magnitofon, torpeda чехол, tomlargacha go'sht materialni tortirib qo'yilgan. Salon holatlarini ko'rib ko'rasizlar. Shu yerda ana metan gazlari bor. И pollari qatirilgan ekan. Xo'p, bitta yopib tursak bo'ladimi aka? Bir 5 minutga. Mana ortidan yonboshdan ko'rish. Dokumentda muammo yo'q. Gench qo'ra. O'zingiz nomingiz, o'zingiz mashinangiz. Ha, dehqon akalarimiz mashinasi ekan. Do'stlar, dehqonlardan so'rayotganlarga bugun dehqonlardan ko'payib ketdi, xudo xolasa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Puli nechi pul? Uni 3900 qilyapti, berganim yo'q. Kelishamizda. Nechi pul deyapsiz o'zi? 4,5 ming narx aytyapman. Kami bor. 3900 ga bermadingiz. Motor мост, ходовой, коробка zo'r. Zo'r. Мост da tovush yo'q, aniq. Ustasi BMW tekshirib olaman, motor обтур расход qilmaydi. Qanday xudo xohlasa. Xo'p. Nasiya savdo bermaysiz. Yo'q. Faqat narxga sotish kerak. Hmm. Barterchi qanaqa mashinadir olmoqchimisiz? Shunaqa mashina barter qilaverasizmi? Yo'q, dehqonchilikka. Pul, ha, pul kerak, ya. Dehqonchilik. Telefon nomer. Dehqonchilik qilasiz pulini. Xo'p. 97lik. 97lik 206 206 78 78 08. 08 ga aloqaga chiqib do'stlar, ushbu Damazimizni kelish bo'lsa mana sharoitlar bor. Aka, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi aka. Xo'p aka, sog' bo'lsangiz bo'ldi. Biz do'stlar davom etib ko'ramiz. Issiq o'zi qattiq bo'lyapti. Telefonlar ham chidamay ketyapti. Issiqqa o'zi o'chib qolyapti. Bu Damazni yana qo'shib yuboraylikmi? Ha? Shart emasmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p do'stlar, navbatdagi Damazimiz 2014-yil. Краска si qanaqa ekan aka? Краска toza. Zavod. Чехол, bar, qo'lilari, magnitofon, torpeda чехол lari bor ekan. Rol чехол lar tiktirib qo'ygan. Mashinasi 231 ming yurgan. Video registratorlari bor. Xo'p bo'ladi aka. Salon holatlari mana kolonkalari. Mashinamizni 13 yumshoq balonlari bor. 13 yumshoq balon и metan gazlari bor. Hol holatlari. Ha. Аккуратный yaxshi holatda chizilgan, qirilgan, yirtilib ketgan joylari yo'q. Motor мост ходовой lar qanaqa aka? Zo'r. Tovushi yo'q мост da. Bemalol ustasi tekshirtirib olaveradi. Nechi pul puli? 4800 kam bor. Nasiya savdo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Faqat naqdgami? Barterchi qanaqadir mashinaga? Damas. Damazga barter bor, a? Telefon nomeri 91lik. 91lik, hop. 147 74 77. 147 74 77 aloqaga chiqaverasizlar. Mashinamiz xudo xolasa yaxshi состояние da chiroyli bo'lib turibdi. Mana крыло lar. Крыло lar tiniq, chiroyli, zang pangi yo'q, аккуратный holatda turibdi. Mashinamiz qarab haydalgan mashina ekan. Aka, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi. Aka, qo'shib yuboraymi Damazingizni e'longa? Men ham qo'shib yuboraveray. Oxir. Assalomu alaykum. Kim qo'shdi? Men qo'shmadimmi? Xo'p. Necha yili? 2012 краска si? Kapalagida bor. Nari kapalagidami? Xo'p. Yumshoq 13 balonlar qo'yilgan yangi. Mashinamiz чехол i, poliga заводской magnitofon desa magnitofon qo'ygan ekan, magnitofonlar qo'yilgan ekan boshqachasidan. Xo'p, 221 ming yurgan. Puli nechi pul? Bu 4200 so'rayapmiz. Kami bor. 4000 ga beramiz oxiri. 4000 ga beriladi. Nasiya savdo beriladimi, berilmaydimi? Yo'q. Motor мост ходовой lar qanaqa Hamma ekan? yo'g'i joyida. Zo'ra. Mehmon ustasiga tekshirib olaveradi. Мост da tovushi yo'q. 4200 deb aytilyapti, 4000 ga beramiz. Deyapti-yu. Yana bir qator o'zi bilan aloqaga chiqib kelish bo'lsalar bo'laveradi. Balkim 4000 dan ham 50 so'm 100 so'm o'tib berarsiz aka. Telefon nomer. Ha, 50 so'm so'm o'taveramiz. Telefon nomer bering aka. 91lik. 91 lik, xo'p. 142 Necha? 142 142, xo'p. 69 69 56. 56 aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sotib bering mashinani. Qo'shmaylikmi e'longa? Ushbu nomer bilan aloqaga chiqaverasizlar. 2012-yilda Damasimizni kelishib qo'ysalar bo'lgan sharoitlari bor. Mana bozor, Qo'qon mashina bozori. Quyosh avjida. Gaplarimizni ham topolmay qolyapmiz ba'zida. Xato kamchiliklar bo'lsa, uzrimizni qabul qilib qo'ysa, negativ yozmaysizlar degan umiddamiz. Xo'p, navbatdagi Damasimiz 2024, краска toza. Пробег 21 ming. Краска toza, рихтовка si ham yo'q. 12 yumshoq yangi balon qo'yilgan. Xo'p, чехол lar, poli, коврик lari mashinamizni заводской mafon, torpeda holatlar, chizilgan, qirilgan joylari yo'q. 21 ming yurgan, aytib o'tilgandek mana. Salon holatlari. Olib minishga tayyor ekan mashina, xudo xolasa. Oladi, minadi. Xudo xohlasa. Metan bor. Kirani qilaveradi. Metan gazlari bor. Mana do'stlar, mashinamiz 21 ming yurgan. Endi bulardan motor ходовой larni so'ramay qo'yamiz. Yangi Damas ekan, zo'r. Puli nechi pul endi buni? 7300 kam bor. Nasiya savdo berasizmi, bermaysizmi? Ha, yetmagan joyiga kutib turaverasiz, 1 2 3 oy. Bir oy, 2 oy. 1 oy, 2 oy uzoq. Pulini yig'ib olguncha. Xo'p, bo'ladi. 1 2 oy yetmagan joyiga pulini yig'ib olguncha mol qo'yib bo'lsa, mabodo deyapti. Sotib olishini kutib turaveramiz deb aytinglar do'stlar. Barterchi. Barter Damas misol bo'ladi. Damas bo'lsa barter bo'laveradi. Yili past yangi farqi yo'q. Telefon nomer 90lik. 90lik 530 530 36 90. 36 96. Bitta shumi Damas? Hozircha shu yerdan bitta. Bunisini ham qo'shib yuboraylikmi? Xo'p, bo'ladi. Ushbu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, qiziqqan aka bo'lsa Damazimizga egasi bilan bir qator o'zinglar kelishib qo'ysanglar bo'lgan sharoitlar bor. Biz bera olmagan ma'lumotlar bo'lsa, egasidan o'zinglar olaverasizlar. Dokumentlar gen pen bo'laveradimi? So'raman shuni. Gen chiqaveradi. Xo'p, bo'ladi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi, tuzukmisiz? Bozoringiz bersa aka, sog' bo'ling. Nechi yil aka? 24 bu ham. 2024. Краска toza. Краска toza, 27 ming yurgan. 27 ming yurgan. Bundan ozgina ko'p yurib qo'yibdi. Шумка bo'lmagan, чехол bo'lgan, poli bo'lgan. Заводской smartphone. 27 900. 28 ming bo'lib qolibdi aka, 27 900. Mana salonlari. Bir adam iPhone deyapman, bir adam iPhone deyapman. Metan gazlari kimdir to'g'ri tushunadi, kimdir noto'g'ri. Ochilmaydigan poli aka. Puli nechi pul buni aka? 73 dan tushib beramiz. 7300 kam bu. Nasiya savdo? Qilib beraveramiz aka. Necha pul bo'lsa oldida? 2,5 3 ming pul bo'lga berasizmi? 6 oygacha. Kelsa bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 24. 88 lik. 88 lik, xo'p. 627 627 99 77. 99 77. Ushbu nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Ha. Xola, yaxshi mashina ekan, ko'ring. Yaxshi mashina ekan shu, ko'ring deyapman. Краска toza ekan. Siz olmaymi? Bir aylar ayollar anaqa noto'g'ri anaqa qiladi, shu siz olmayapman. Hijolat bo'lyapman, xola. Xo'p, bo'ladi. Qaysini qo'shay? Bo'ldi, asharani kesib beramiz, xudo xohlasa. Qo'shib berib deyapsizmi, Rustam aka? Assalomu alaykum. Nechi deylar? 18 52. 18 52 ming yurgan. 2018 yil navbat Damazimiz 52 ming yurgan. Краска toza. Краска toza. Заводской balonlarda mashinamiz. Ichi ham hech narsa qilinmagan shekilli aka. Коврик tashlab qo'yilgan, bari bor ekan mashinamiz. 52 ming yurgan. Чехол полigi bormi? Ha, чехол полigi bor. Olib kiydirib olaveradi. Metan gazlari bor. Mana ortidan yonboshdan ko'rinishi. Telefon ham qaynab ketyapti, o'mi. O'chib qoladi hozir. Pollar шумка bo'lgan. Pul nechi pul buni? Bo'ldi aka, xo'p. Pul nechi pul? 5800 dan kelishtirib beramiz. 5800 kam bor. Nasiya savdo? Jicha picha yetmay qolganini kelishaveramiz. Yetmay qolgan joyi kelsa bo'laveradi. Atak o'zingiz bilan nasiya savdo qilsa bo'lmaydi. 1,5 2 ming pul bor, 6 oy 1 yilgacha bermaysiz. Telefon nomer 93lik 93lik necha? 954 Ayting qattiqroq. 74 44. 74 44 954 74 44 ga aloqaga chiqaversa qiziqqanlar bo'lsa. Aka, bozoringiz bersin. Necha pul qilishdi bugun sira bo'lmasa? 53. 5300 qilishni bermadingiz. Xo'p aka. Buni qo'shib beraylikmi aka? Xo'p, necha yil navbat Damazimiz? 2025 краска si? 2025 dan краска qildingizmi aka? Rels pastda краска si bor. Yurgan пробег i? 2000. 2000. Voy, 2000 yurib краска qildingizmi aka? Ha, mayli. Poli коврик lari bor. Magnitofon, torpeda holatlari, salonlar mana. Xo'p, техпаспорт ham 25, бирка si 25 mana do'stlar. Dokumentlar gen pen bo'laveradi mashinamiz. To'rtta yumshoq baloni bor. To'rtta 12 yumshoq baloni bor. Oh, qishga maza ekanda, propan gazlar qo'yib qo'yilgan mashinaga. Запаска balonlari bor. Полigi bor, чехол i yo'q. Yo, anaki o'sha sizga ham beriladimi чехол? Чехол yo'q a? Yo'q. Puli nechi pul? Puli 7400 noti beramiz. Краска si bor. 7400 qimmat Rels emasmi aka? payda. 25 u. Ana edi 7200 kam bor deyapti. Boshida. Ham краска si bor ekan hozir. Yengilroq aytaymiz obunachilar. 7 ni pastga bo'ladimi? 6900 mashina pul qilishdi. Bermadingiz. Berganimiz yo'q. To'g'ri 7 gacha. Gaplashamiz. Gaplashsa bo'ladi. Telefon nomer. 90lik. 90lik, hop. 293 293 04 44. 0444. Ushbu nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. 2000 yurgan, 2025-yil Damazimiz rels pastda kraskasi bor ekan. Ammo achinarli holat, yangi Damazga kraska tegibdi. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Nima qilib 2023-yil navbatda Damazimiz kraskasi nima dedingiz aka? 18 ham yurgani. Ha, 18 mingdan oshiqroq yurgan, kraska toza. Xo'p bo'ladi. Заводской balonda mashinamiz, chexoli, poligi, magnitofon, torpeda holatlari 118 500 yurgan. Metan gazlari bor, salon holatlari. Shumka bo'lmagan, mana metan gazlari va shu yerda pol holatlari desam, poli ochilmadi. Xo'p, mayli. Yonboshlardan ortidan ko'rinishi. Puli nechi pul buni puli? 6800 ozgina kam bor. Nasiya savdo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Faqat na. Bartelchi aka, qanaqadir mashina. Bartel ham yo'q. Nechi pul qilish sir bo'lmasa bugun aka? 150. 6350. Ha, 6350 ko'rdi, bermadi. Suti yursa berasiz. Telefon nomer 50 50 303 50 303 04 02. 0402. Gempen chiqaradi. Ha, bir marta yem berdi. Ha, bir marta gem berdi. Aka, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. Ushbu nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Qiziqqan aka ukalar bo'lsa, telefon qilib kelish bo'lsalar, buni sharoitlar bor. Shohruxbek uz desa chiqadi aka YouTube'da. Instagramda barchasi vodiy desangiz, YouTube silkasi bor, osonroq o'tasiz. Instagramda oson topasiz. Xo'p, akalar, bozorlar bersin.